lekin rostdan ham narxiga stoyt bo'lib ketdi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bugun sizlar bilan birgalikda O'zbekistonga yaqinda kirib kelgan Dongfeng L8 avtomobilini ko'rib chiqamiz. Undan oldin kanalga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bo'lmasa men obzorni boshladim. Kelinglar bo'lmasa avtomobilni birinchi oldi qismidan boshlaymiz. Kapotning ostida 1,5 metrlik turbo dvigatel turibdi. Undan tashqari 360 ot kuchga ega. Ya'ni 0 dan 100 tezlikka 8 sekundda qo'zg'aladi. Undan tashqari yoqilg'i sarfi bo'ladigan bo'lsa, kitobida 3 litr yozilgan, mo'sh 5-6 litr benzin sarf qilar. Atak o'sha 60 dan oshmasdan, оборот ko'tarmasdan, tezlantirmasdan yursanglar, mo'sh 3 litrgacha tushib berishi ham mumkin. 3 litr yoqilg'i sarf qilishi ham mumkin. Xo'p, undan tashqari elektromobil bo'ladigan bo'lsa, tokda bo'lsa, polni faqat tokda yuraman desanglar 180 kilometrgacha yuradi. Undan tashqari batareyka kilovati bo'ladigan bo'lsa, pozitsiyasiga qarab o'zgaradi. 18 kilovatdan 30 kilovatgacha. Xo'p, oldi ko'rinishi, dizayni juda ham chiroyli, noyob bo'lib chiqqan. O'sha nima deydi, trenddagi mono qosh deymizmi, ya'ni o'sha palasi bo'lib yonadi bu. Pastida bo'lsa, blижний bilan, xalqlar aytganda o'sha blижний bilan dalniy chiroqlari pastida joylashgan mana. Oldi ko'rinishiga lekin rostdan ham gap yo'q mashinani. Avtomobilimizning yon tarafiga keladigan bo'lsak, uzunligi taxminan 470. Yana bitta narsani aytib ketay, avtomobilimizni polni, ya'ni tokda ham, benzinni ham qo'shganda общий 1400 kilometrgacha masofani bosib o'tadi. Bak litri, ya'ni bak hajmi bo'lsa, benzin bak hajmi 55 litr. Xo'p, birinchi yon tomonni ko'zga tashlanadigan narsa bu albatta eshik ruchkalari. Eshik ruchkalari nimaga qaranglar? Zamonaviy, bu tortilmaydi hech qanaqa. Ichkarida knopkasi bo'ladi, o'sha knopkada mana ochiladi. Juda ham chiroyli bo'lib ishlangan. Undan tashqari beskulchoy dostupi ikkita tarafda ham bor. Bu narsa 360 gradus kamerasi bilan jihozlangan avtomobilimizda to'liqligicha. Eng zo'r tarafi qaranglar, diskasi. Hozir men eng full pozitsiyasini sizlarga obzor qilaman. Bundan tashqari yana bitta past pozitsiyasi ham bor. Hozir eng full pozitsiyamizda sizlarni hayron qoldiradigan narsa bu. Ya'ni diskalarimizning o'lchami 19-razmerda, balonimizda bo'lsa zavodskoy Michelin balon. Michelin baloni ko'pchilik juda ham yaxshi biladi. Michelin balonda zavodskoy mashinaga ishlab chiqarilgan bo'ladi. Xo'p, endi kelgan yana bitta narsa, orqa oynalari, mana orqa oynasi o'sha zavodskoy qoraytirilgan bo'ladi. Ya'ni biz hech qanaqa bo'tga tanir qurib qo'yganimizda zavodskoy qoraytirilgan bo'ladi. Ichkarida ham hali ko'rsataman, salon qismimizda ham eshik ochadiganlari knopkada bo'ladi bunda. Juda ham chiroyli qilib ishlangan. Xo'p, endi orqa tarafiga o'tadigan bo'lsak, bagajimizda lekin rostdan ham keng, yana bitta zo'r tarafi, orqa o'rindiqlarni yotqizsanglar, polni spalniy bo'ladi, ya'ni uzoqqa ketganinglarda to'xtab turib, shunday yotqizasizlar, spalniy bo'ladi, bemalol dam olib olasizlar. Undan tashqari bagajimizning rangi salon qismiga moslashgan bo'ladi, juda ham keng, elektronli ochilib yopiladi. Xo'p, parktroniklarimiz mavjud. Bu albatta odatiy hol. Menga eng yoqqan tarafi orqa ko'rinishini ham faralari o'sha monoqosh bo'lib yonadi, ya'ni polni linza bo'lib yonadi. Kechqurunlari, kunduzi juda ham chiroyli ko'rinadi. Powerchiklarimiz bilan stop chiroqlarimiz ham mashina joylashgan. Xo'p, bu yerda dvornikimiz, xitoycha yozuvlari, Dongfeng emblemasi joylashgan. Xo'p, yana nima? Orqa tarafida, o'zimman orqa tarafi kelinglar mana qilamiz. Kommentariyada belgilab ketinglar orqa tarafi, ya'ni 1 balldan 10 ballgacha qanaqa dizayni, ko'rinishi qanaqa orqa tarafini albatta kommentariyaga yozib ketinglar. Bo'lmasam endi salon qismiga o'tamiz. Akalar bo'lmasam ichki interyerni sekin boshlaymiz. Mana buni qaranglar. Zamonaviy dizayn, ranglar uyg'unligini qaranglar, juda ham chiroyli. Undan tashqari buni yana bitta rangidan bor. Hozir mana kadrga qo'yib ketaman. Juda ham chiroyli u rang ham. Xo'p, qaranglar, даже remenlargacha ahamiyat berishganda, ya'ni ayniqsa ko'rinadigan joyini rang berib, tepasini qop-qora qilib qo'ymagan yoki o'sha har bitta detalgacha chiroyli qilib ishlab chiqarilgan. Xo'p, qaranglar, birinchi afishkadan boshlaymiz. Ish afishkamizda bu yerda salon shvenamiz joylashgan. Salon shvena ranglarini har xil qilib o'zgartirsanglar bo'ladi. Undan tashqari mana e'tibor berib qarasanglar, pashti mana qo'lingizga tegadigan 90% yumshoq koja. Mana shu ham koja, bu ham koja, mana alkantarali koja, qanaqadir yumshoq narsa. Xo'p, bu yoq plastik prosta, mana bu yoq ham koja уже. Buni akustikasi juda ham dahshat, ya'ni kolonkasi mashhur brendniki, mana Windhive-ga men to'g'risi bitta deyishganda sразу bildim уже, вообще dahshat akustikasiga rostdan ham. Xo'p, bu yerda oyna ochib yopadiganlarimiz, bu ham elektronniy, mana bitta qilamiz, уже mana sразу o'zi tushadi. Ko'rasizlar? Bitta ko'taramiz, mana bosib turishingiz shart emas, уже avto, ya'ni elektronniy o'tib ketgan. Orqa tarafi ham shunaqa ham, qani ko'ramiz. Orqa tarafi ham xuddi shunaqa, mana bitta qilamiz, mana o'zi ko'taradi. Ko'rdinglarmi? Xo'p, bu yoqda o'sha boshqalarni boshqarmaydigan qilib qo'ygani, u
eshik ochadiganlarni, qulflaydiganlarimiz. Bitta zo'r tarafi eshik boya aytganimiz sizlarga, eshik ruchkalari qani? Bu eshik ruchkalari bo'lmaydi bunda. Uje mana knopka bo'lib chiqqan bo'ladi. Agar mashinamiz o'chib qoladigan bo'lsa, knopka ishlamaydi avtomatik, ya'ni mashinamiz o'chib qoladigan bo'lsa, akkumulyatori bu yoqda bo'lsa mana ruchnoy ochib yopiladi mana. Ko'rasizlar? Dahshat. Bu yoqda bo'lsa, akustikamiz joylashgan, juda ham akustikamizni dizayni chiroyli. Xo'p. O'rindiqlarimizga keladigan bo'lsak, bu ham yumshoq koja, mana. Yumshoq koja, perforatsiya qilingan, isitib sovutadi, даже massajgacha bor buni. Yana bitta zo'r tarafi o'sha bosh qo'yadiganlarimizning mana kolonkalari ham bor. Ya'ni telefonda gaplashganingizda ham juda ham udobniy, mana shu yerdan eshitilib turadi. Xo'p, elektronniy sidina pametimiz bor, обязательно bo'ladi sidina pameti. Mana elektronniy bo'ladi, polniy. Ikkita tarafi ham elektronniy, hattoki mana buni bu yoqda ham bor mana. Bu nimagaligini hozirga keyin video davomida tushuntirib ketaman. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Mashinamizga o'tirib olamiz. Multirul, Dongfeng o'sha 008 da ham xuddi shunaqa rol bo'ladi. Multirul buni ranglarini qaranglar. Juda ham chiroyli qilib ishlab qo'yilgan. Uzatmalar qutisi bo'lsa, albatta mana rul orqa tarafida joylashgan. Bu yoqda bo'lsa o'sha powerchiklarimiz, dvorniklarimizni boshqaradigan joyi mana mana shu yerda bo'ladi. O'tirganingizda juda ham komfortli o'tirasizlar. Bu rulni ham bemalol tushirib chiqasizlar bo'ladi. Rulimizda mana airbag yozuvlari ham mana shu yerda joylashgan. Mana shu stoykalarda ham airbaglar bor, juda ham zo'r. O'rta konsolimizda, ya'ni o'rtamizda monitorimiz joylashgan, juda ham katta monitor, plavniy ishlaydi, qotmaydi. Mana qaranglar, ishlashini qaranglar. Chumchuga qotadigan monitor emas lekin. Ishlashlari ham juda ham zo'r, plavniy. Bu yoqda deflektorlarimiz joylashgan. Xo'p, besprovodniy zaryad oladi, telefon qo'yish uchun joylarimiz. Pastakanchikimiz, mana pulti bu. Pulti ham juda ham neobichniy. Mana pastakanchiklarimiz, o'rtada mana barimiz. Mana bitta ochasizlar, mana bar. Vahshiy dahshat. Tegida ham даже joy qo'yishga narsalar bor. Misol uchun barsetkalarni tashab qo'yasizlar, zaryadga qo'yish uchun ham USB Type-C portlari ham mavjud. Xo'p, sidinamizni mana sizlarga hozir aniqini aytib qo'yaman. Bu yoq klimat nazorat qiladigani mana. Sidinamizning abduf abagreiflari bor. Massajgacha ham bor mana bu massaji. Uje ishlab ketdi massaji. Mana massajgacha ham bor. Shuni ko'rsatib qo'ydim. 360 gradus kameralari juda ham tiniq, kачественный mana. Juda ham kачественный yozadi. Boya aytganimdek sizlarga gap isboti bilan salon ashushinani rangini xohlagancha o'zgartirsanglar bo'ladi mana. Ko'k bo'ldi. Mana. Xo'lasam qizil qilib qo'yaman mana. Mana o'zgaradi. Xo'p, yana bitta ko'pchilik so'rashadi, monitor o'sha xitoycha bo'yotadi, uni sizlar qilib berasizlarmi? Russifikatsiyasini biz qilib beramiz, lekin bitta narsasi bor. Russifikatsiya bilan YouTube navigatsiyani farqi bor o'rtoqlar. YouTube navigatsiya u pulli turadi. Men aniqini bilmayman, qanchadir summa, 100 dollar, 200 dollarmi shunaqa. U YouTube navigatsiya pulli, ya'ni YouTube ham tushirib ketadi o'sha, ya'ni o'sha nima deydi, radaringlarni ham o'qiydi, polniy navigatsiyasini ham tushirib ketadi. Lekin russifikatsiya, ya'ni monitor ruscha qilib berish, mana bu yozuv tillarini u bizdan avtosalon tomonidan. Lekin russifikatsiya degan narsa u pulli narsa. Xo'p, o'rtada oynamiz, tepamizda avarinkamiz juda ham qulay bu ham mana tepada. Albatta chiroqlarimiz sensorli mana bu. Hop. Mana sensorli. Bu yerda bo'lsa, bu ham sensorli. Orqa tarafimizni panoramasini yopadi mana. Ishlatadi o'shani. Albatta quyoshdan himoya qiluvchi joylarimizni bu yerdan ham qani ochib ko'ramiz. Albatta chiroqlarimiz bor. Tepada oldi qatorlar uchun o'zini tomchasi bor. Ya'ni bu ochilmaydi. Bu nimaga aytsanglar, polniy splashnoy tom bo'ladi. O'zini shtorkasi bor. O'rindiqlarimizdan ahamiyat beringlar, o'rindiqlarni yumshoq koja. Xo'p, bokovoy poddeshkalari juda ham qalin. Perforatsiyasi ham, tikilishi ham juda ham chiroyli. Xo'p, bu yoqda buniki nimaligini hozirga tushuntirib ketaman mana shu narsani. Xo'p, bo'lmasam, oldi qatorda deyarli bo'ldi. Endi orqa qatorga o'tamiz, ya'ni ikkinchi qatorga. Bismillahirrohmanirrohim. Mana ikkinchi qatorimiz ham juda ham keng. Oldi qatorimizda hozir men normalni o'tirdim mana. Endi oldi qatorimizda hozir men normalni o'tirgan bo'lsam, mana orqa qatorda qaranglar qancha joy bor. Xo'p, bu yoqda tak vejilga desa ham bo'ladi. Endi telefon qo'yib ketsa ham bo'ladi. Xullas, ishlatiladigan narsa bu ham. Deflektorlarimiz joylashgan. Bu USB Type-C portlarimiz, albatta bu yoqda
Xolodilnik desa ham bo'ladi, mana xolodilnikimiz joylashgan. Dongfeng 008 ham xuddi shunaqa. Televizor 5 kishilik bo'lsa ham televizorlarimiz joylashgan. Hozir tushadi o'zi. Mana ko'rasizlar? Bemalol mana kino ko'rasizlarmi? Ishlashi ham juda ham plavniy, qaranglar ishlashini. Monitorimizning ishlashi juda ham plavniy. Mana yumshoq ishlab beradi. Bunda ham mana bu yoq tarafimizda hoppa. Xolasanglar notebook qo'yib ketasizlar, xullas o'sha daftar kitob qilib hozirga xolasanglar darsinglar qilib ketsanglar ham bo'ladi. Xo'p, buni afishkasiga keladigan bo'lsak, bundan xuddi shunaqa oynani ochib yopadiganlari, eshik ruchkalarini ochib mana qaranglar, knopkada. Bitta bosaman, ochiladi. Ko'rdinglarmi? Akustikamiz ham qaranglar, chiroyli dizaynda joylashgan. Vobshe dahshat. Xo'p, bu yoqga narsa qo'yadigan joylarimiz bor, albatta cho'nchaklari. Bu nimaga degandim, qaranglar. Asosiy boshliqlar bu yoqda o'tiradi. O'sha 008 da ham, boshqasida ham kapitatsiya sizlanadi bu yoqda. Shunga moslab buni ham chiqargan. Ya'ni bu yoqda kimdir o'tiradigan bo'lsa, mana bemalol ishlab ketadi. Xolasa sizlanasini surib qo'yadi. Mana tepasida monitori bor televizori, chiroqlargacha bor bu yoqda. Ko'rasizlarmi? Bu yerda ham tak kichkinagina panorama tomcha ham bo'ladi. Xo'p, barimizga keladigan bo'lsak, barimiz ham juda ham udobniy, qalin, unaqa slav emas, pastakanchiklari bor buni ham, mana bemalol o'tirib ketaverasizlar. Xullas, orqa tarafda ham komfort zo'r. Juda ham oilabop avtomobil, ham dizaynini qaranglar. Vobshe dahshat lekin. Mana ichki interyeri deyarli bo'ldi. Xo'p, akalar, avtomobilni qisqacha obzor qilib berdim. Agar sizlar yanada batafsil, yanada yaqinroq tanishaman desanglar, bemalol showroomga kelib ko'rsanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar, pastdagi raqamlarga telefon qilsanglar, ya'ni raqamlar qoldirib qo'yganman, bemalol telefon qilib, xohlasanglar o'sha grafiklarni ham chiqarib berishadi. To'lov usullari bo'ladigan bo'lsa, naqdga, kreditga, endi rasrushkaga ham может bo'lib qolishi ham mumkin. Даже kreditga bitta narsa aytib qolishi mumkin. Boshlang'ich to'lovsiz ham manimcha xarid qilsa bo'ladi buni. Yana bilaman, telefon qilib ko'rasizlar. Xo'p, narxlarga to'xtaladigan bo'lsak, narxi buni birinchi pozitsiyasi bilan ikkinchi pozitsiyasi narxi. Xo'p, birinchi pozitsiyasi narxi mana shunaqa, ikkinchi pozitsiyasi narxi bo'lsa mana shunaqa. Ya'ni chiqarib ketdim, o'zingizlar ko'ra olasizlar. Xo'p, avtomobil bundan xulosaga keladigan bo'lsa, avtomobilni xulosa qiladigan bo'lsak, narxiga stoyt deb o'ylayman men. Chunki tasavvur qilinglar, mana shunaqa 322 millionmi, 320 million atrofida sizlar bu bilan solishtiradigan qanaqa avtomobil bor? Kommentariyaga yozib ketinglar, buni komfortini ko'rasizlar. Shu yerdan bilsa bo'ladi, bunga qanaqa nimalar ishlatilgan. 360 gradus kamera bo'lishi uchun endi odatiy hol. 3 litr benzin rasxod qiladi. 1400 km masofani bosib o'tadi. 360 ta ot kuchiga ega. 8 sekund 100 tezlikka chiqadi. Ko'rdinglar salondagi qismini, ko'jalari qanaqa ishlangan, ya'ni 90% qo'lingizga tegadigan joyga yumshoq koja bo'ladi. Akustikalari juda ham zo'r. Men o'ylayman, premium darajadagi avtomobil qilsa o'ylayman. Xohlasanglar mana oilaviy juda ham zo'r, uzoq yo'lga ham juda ham zo'r, shahar sharoitida xullas bunday o'ylab qaraganda avtomobil universalniy, ya'ni xohlagan joylab qarasanglar, avtomobil juda ham zo'r, ya'ni sizlarga mos deb o'ylayman. Avtomobilda xo'p, keyingi obzorimizda, ya'ni Dongfeng ko'pchilik reklama qilyapmi, keyingi obzorimizda Dongfengga qaysi modelni obzor qilaylik. Buni Elite ham bor, u ham zo'r model lekin uni ham obzor qilib berishga harakat qilaman. Обязательно kommentariyaga yozib ketinglar uni ham, batafsil ma'lumotlar uchun pastdagi raqamga qo'ng'iroq qilib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasinlar akalar. Xudo xolasa endi obzorlarni bu yoqqa ko'paytiramiz, mashinalarning obzorlarini ko'paytiramiz. Bu maqsad nima? Iloji boricha sizlarga avtomobil tanlashga yordam berish. To'g'risini aytaman. To'g'risi, mana bundan o'ylab qarasanglar, mana mashina sizlarga mana narxini aytdim, qanaqa kачество, qanaqa premium darajada sizlarga ko'rsatib beraman. Endi o'zingizlar boshqa avtomobillar bilan solishtirib ko'rasizlar avtomobillar. Xo'p, garantiyalari bor, 3 yil 100 ming probeg. Xo'p, iloji boricha sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam, ofitsialniy dilerdan olishinglarni harakat qilaman. Ofitsialniy dilerdan olishinglarni maslahat beraman. Pastdagi raqamga qo'ng'iroq qilsanglar, ofitsialniy diler bilan. Ofitsialniy diler, ya'ni bemalol garantiyalarigacha bor bularni. Xo'p, akalar bo'lmasa kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Xayr, salomat bo'lasizlar. Xullas, podдержка qilib tursanglar, xudo xolasa, keyingi obzorlarimiz ham har xil mashinalar bilan bo'ladi.